Barchaga assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar hamda Qashqadaryo Avtoprinsip kanali obunachilari. Azizlar, Qashqadaryo Avtoprinsipda 2025-yil 15 mart kuni ishlab chiqargan yana bir prinsipimiz egalariga topshiryapmiz. Akamiz o'zlari kelgan, o'zlari zakaz bergan. Bu prinsipimiz 2 мост li prinsip. Hop, razmeri 2.50 ga 1.50. Bu prinsipimiz полностью hamma joyi profil variantda bo'lgan. Швеллер var, aksariyat prinsiplarimiz швеллер chiqadi. Bu variantimiz hozir profil variant bo'lgan. 2 мост li. Hop, kobalt ступица, kobalt balon. Akamiz o'zlari pollarini, listlarini, pollarini o'zlari zakaz bergan. Pollari, listlari 60 sm bo'lyapti poldan. Bizlar chorva mollari qatnaygan, o'zlari shu maqsadda zakaz bergan, shu maqsadda olyaptilar. Akamiz o'zlari necha pulga olganimizni hozir aytib eshitadi. Aka, prinsipni necha pulga oldingiz? Necha pulga tushdi bu prinsip sizga olish? 13 million. Demak, prinsip 13 millionga tushyapti, to'g'rimi? Profil variantda 2.50 ga 1.50 o'sha ushbu prinsipimiz 13 millionga tushyapti. Buni ichida elektromontajlari, dokumentlari hammasini 100% qilib berganmiz. Mana prinsipni dokumenti. Xira yozilgan, xira yozilgan demaymi? U nimadan chiqadi? Aka, bu yoqda yana tayyor prinsiplarimiz bor. Ekranda nomer qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kimga qanday prinsip kerak bo'lsa, tayyor prinsiplarimiz bor. Bemalol prinsip qilib beramiz. Qashqadaryo Avtoprinsip kanalini kuzatishda davom eting. Biz albatta shunday prinsiplar обзор ini qo'yishda sizlarga davom etamiz.